Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Ko'pchilik buni bilmaydi. Minecraftda Goms yashashni bilmaydi. Shuni sizlarga ko'rsatmoqchiman. Mening ismim Komilov Husniddin va ketdik. Goms yashashni bilmaydi. Shuni men o'rgataman sizlarga. Mana kirib olamiz birinchi navbatda. O'tgan safar bilsangiz, bu yoqda banglatuvdim. Tintular bilan banglatuvdim, shu ahvolga keldi. Chalg'imimiz Goms yashashni o'rgataman. Mana maytdagi oq ana uni bosamiz. Mana oltin tosh bilan ana uni yonida olmos toshni yonida turadi. Mana shuni bosamiz bitta. Mana yo'q bo'lamiz. Buni ham bilsangiz kerak. Va mana Gomsimiz tayyor. Rahmat Shahmas. Mana o'sha vaqt bo'ladi. Va albatta menga obuna tugmasi bilan like tugmasini bosishingizni so'rab qolardim. Va xayr va sog' bo'ling, salomat bo'ling.